Birinchi qism. Tanlanganlar. Meradiel Bri, siz hozir qo'riqchisiz. Mening ismim Meritel Bri. Boshqa sayyoradanman. Nomi Gorim. Har bir muqaddas shar o'z elementiga ega. U egasiga jangchi ruhini beradi. Biz uni Garmiti deb ataymiz. Suv klanining kuchi. Suv bo'roni. Quvvat, suv bo'roni. Xotiralaringni ko'rsat. Mana buni kuch desa bo'ladi. Gormiti. U merosxo'rlarni boshqa dunyolardan yig'yapti. Bo'lishi mumkin emas.